Assalomu alaykum va Odi TV kanalining erinmay videolarimiz ostiga kommentariyalar yozayotgan qadrli akalar. Boringlarga shukr. Shu akalarimga deb bitta ajoyib video tayyorlab qo'ydim-da. Va nihoyat hamyurtimiz MMA jangchisi Mahmud Murodov UFC ga o'tdi. Uzbekistan Ha do'stlar, UFC da endi birinchi o'zbek jangchimiz bor. Hali bunaqasi bo'lmagan. Xudo xohlasa, kelgusida UFC da ko'plab jangchilarimiz bir-biridan chiroyli chiqishlari bilan barchamizni xursand qilishadi. Uzoq yillik mashaqqatli yo'lni bosib o'tgan Mahmud Murodov kuni kecha UFC bilan shartnomani imzoladi. Bu haqida Mahmudning menejeri Lucien Bacos o'z Instagram sahifasida yozib qoldirgan. Bizning chempion va do'stimiz Mahmud Murodov. Ajoyib yangilik. Biz First MMA Management bizning do'stimiz Mahmud Murodovni UFC ga a'zo qilmoqdamiz. Tabriklaymiz, deb Instagramda post qoldirgan Mahmud Murodovning menejeri. Mahmud Murodov esa ushbu post ostida "Do'stlar, biz tarixda qoluvchi ish qilmoqdamiz", deb izoh qoldirgan. Hozircha Mahmud Murodov bu haqida xabar bermagan, lekin biz yaqin kunlarda bu yangilikni va bu haqida to'liqroq ma'lumotni uning o'zidan kutib qolamiz. Mana buni yangilik desa bo'ladi akalar. Ana endi birinchi o'zbek jangchimiz UFC ning oktagon qafaslarida ajoyib va qiyin bo'lgan janglarni o'tkazadi. UFC ga qiziquvchi akalarimiz uchun savol. Agar Mahmud Murodov UFC da chempionlik kamari uchun jang qiladigan bo'lsa, kimlar bilan to'qnash kelishini bilasizmi? Hamyurtimiz shu kungacha o'rta vaznda janglar o'tkazgan. UFC da o'rta vaznda Israel Adesanya vaqtinchalik chempion hisoblanadi. Menimcha Mahmud Murodov bu jangchi uchun hali ancha katta bosh og'riq bo'ladi. Chunki Mahmudning jang qilish stili aynan UFC xohlaganidek, ya'ni tezkor va kutilmagan zarbalarga boy. Do'stlar, kanalimizdan uzoqlashmang, yaqin kunlarda Mahmud Murodov UFC da kim bilan jang olib borishini xabar beramiz. Agar ushbu yangiligimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, oshigan qo'llaringiz bilan bitta chotki like bosib qo'ying. Kommentariyada gaplashib turaylik akalar. Vodiy TV jamoasi va kanalimizning ashaddiy muxlislari nomidan Mahmud Murodovni UFC ga o'tgani bilan tabriklaymiz. Sizlar bilan har doimgidek MMA va boks yangiliklarini birinchilardan bo'lib yetkazib beruvchi Vodiy TV kanali edi. Ko'rganda görüşgünce.